3 namoyish etadi qunduz amakining qissalari asosida suratga olingan amakijon amakijon menga bitta qissa aytib bering ikkita bo'lsa yana yaxshi sichqonlarning nikoh to'yi haqidagisi boru ana o'shanisini yo'q yo'q fermer yerini 100 dollardan bug'doy maydonini sotib yuborganlig haqidagisi boru ana o'shanisini Xop, ertagimizni boshlaymiz bir fermer bo'lgan ekan u fermer 2021 yilgi bug'doy hosilidan 33 million 400 ming so'm daromad qilgan ekan bu daromadi tuman hokimining monilatib jo'rayevga yoqmagan ekan chunki u 80 million ziyon bilan chiqqan ekan va agropro raisi 48 sakkiz million ziyonda chiqqan bug'doydan ziyonda chiqqanlarga yoqmagan ekan shunday qilib u fermerni bu yil bug'doy ekishdan mahrum qilishibdi u fermer 24 sentyabr holatiga 6 tonna amapoz

karbamid va zaruriy kimyoviy preparatlar olib qo'ygan ekan lekin shunday bo'lsada u fermerga taqiq qo'yilib bug'doy ekmaydigan bo'lib gektari yuz dollardan sotib yuborilibdi sotib yuborganlik haqida audio video yozuvlar bor ekan isbot dalili bilan ekan hozirda fermer dalasida kultiasasi dori sepish uchun nurusi va yer maydoni tayyor ekan lekin don kominat tomonidan hech qanday shartnoma qilinmagan ekan fermerning soyadan uch yuz kilogram qarzi qolgan ekanva fermer well, olti yuz ellik kilogram soyani donkobinatga olib borsa don donkombinat olmabdi well, va latif jo'rayevga meni soyamni don donkombinat olmayapti desa to'ydan keyin so'yangni qo'yingga ber deb ko'pchilikni ichida priкоl qilibdi shunda agropromni raisi yo'q yo'q so'yangni qo'y qo'yga berma hali noyabr oyida so'yani o'yini boshlanadi shunda topshirasan deb u ham bir prikol qilib ustidan kulibdi fermerni hozirda fermer dalasi tayyor bug'doy ekishga tayyor ekan lekin hech qanday shartnoma bug'doy ko'rinmagan ekan buni bug'doyni bo'lib bo'lib sotib yuborilgan ekan sotilganligi haqida dalillar isbotlar faktlar bor ekan fermerning qarangki bir yarim tonna sarelka zahirasi ham bor ekan eng iqtisodiy samara ko'rsatib bu yilgi pandemiya sharoitida o'ttiz to'rt million daromadi sof foyda bilan chiqqan fermerga bug'doy berilmabdi lekin qirq sakkiz millionda ziyonda chiqqan fermerlar sakson foiz ba'zi birlari to'qson foizgacha bug'doy ekib olibdi buni qarangki fermer xo'jaliklari hari beri rivojlanmaymiz shuncha taqiqlar asosida ham baribir shunchalik rivojlanib ishlarni yetkazib mana bug'doyga hozirda dala maydonlari tayyor buni ko'rib turgan musaddadi rahbarlar ertagimizni eshitib qolsa bir ijobiy hal qilib berishlarini so'rab qolamiz